Assalomu alaykum hammaga. Soat beshta kam ikki. Так, bu mashinamizni mana bu рычаг ini yangisidan qo'yamiz. Nimaga deganda, buni трещина si bu. Mana qaranglar, yorilgan joyi ham bor ekan уже. Mana bu joyi. Mana втулка tugab ketgancha haydaganlarning sababiga bu рычаг imiz замена bo'ladi. И ichi tuxum tuxum bo'lib qolgan buni. Сайлентблок qoqsa ham o'ynab qoladi. Так, мягкий амортизатор lar qo'ydik. Пружин чашка larni qo'ydik. Mana bu рычаг ga сайлентблок larni qoqdik. Bunda mana сайлентблок lar yangisi turibdi. Bu tomoniga рычаг yangisidan qo'ydik. Mana сборы yangi рычаг. Пружина, амортизатор, мягкий. Bu yoqlar чётки. Oldilarini ham полный video qilgan edim. Mana oldilari ham hammasi tayyor. Ходовой tayyor. Nasib bo'lsa, Xudo xohlasa, tushiramiz mashinani. Так, mana mashinani tushirdik. Endi bundan buyog'iga mana зазор i. Пружина lar, амортизатор lar мягкий si qo'yildi. Mana подкрыльник lar bundan oldingi o'zini заводской пружина sida propan gaz qo'ygandan keyin mashina o'tirib qoladi-yu. O'tirib qolgandan keyin orqaga to'rtta odam o'tirsa, mana bu tegadi, mana bular yirtib tashlaydi. Endi bunaqa problema bo'lmaydi. Orqasi ham o'tmaydi mashinani. Xudo xohlasa, kimga agar ходовой ni yumshatish kerak bo'lsa, bomba qilish kerak bo'lsa, telefon qilib kelaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mashinamiz tayyor.